Habbato Sauda Premium brendining prostata oil mahsulotlari qovoq yog'i va zanjabilning noyob aralashmasi bo'lib, u erkaklar uchun eng ishonchli vositadir. 40 yoshdan oshgan erkaklarda ko'p uchraydigan prostatit, prostata adenomasi va prostata bezi giperplaziyasida sinalgan va samarali vosita bo'lib, u asab tizimi, ayniqsa ereksiyaga javobgar orqa miya tugunlarini rag'batlantirish orqali jinsiy mayilni oshiruvchi ta'sirga ega. 99-009-4777 telefon raqami orqali bepul konsultatsiya oling va buyurtma qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana siz bilgan va kutadigan kanal Turfoldim. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining rasmiy saytini ma'lumotlarga ko'ra, 2022-yilning 7-aprel kuni Nyu-Yorkdagi Birlashgan Millatlar Tashkiloti shtab-kvartirasida Rossiyani Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha a'zoligidan chiqarish masalasida rezolyutsiya qabul qilingan va mazkur rezolyutsiyani qabul qilish jarayonida ishtirok etgan davlatlarning 93tasi Rossiyaga qarshi tomonlar sifatida, 23ta davlat esa Rossiyani qo'llab-quvvatlovchi davlatlar sifatida ovoz bergan. Shuningdek, ovoz berishda to'liq ishtirok etgan davlatlarning 58tasi ovoz berishdan voz kechgan. Rossiyani hali eslatganimizdek, Birlashgan Millatlar Tashkilotini inson huquqlari bo'yicha a'zolikdan chiqarib tashlashga qaratilgan masalada tashabbuskorlik ko'rsatgan Amerika Qo'shma Shtatlari, Ukraina va Latviya delegatsiyasini hayron qoldirgan narsa shuki, mazkur ovoz berish jarayonida sobiq Sovet Ittifoqi tarkibida bo'lgan O'rta Osiyo davlatlarining hech biri Rossiyaga qarshi ovoz bermagan. Tushunadigan qilib aytganda, ular Rossiyani Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha a'zoligida qolishini yoqlab ovoz bergan. Agar aniq nomlari bilan aytadigan bo'lsak, Qozog'iston, Tojikiston, O'zbekiston va Qirg'iziston Rossiya tomonida turib, aniqrog'i uni a'zolikda qolish uchun ovoz bergan. Turkmaniston va Ozarbayjon vakillari mazkur jarayonda ishtirok etmagan. Endi dollarni Vladimir Putin rejalashtirganday dafn qilishga qaratilgan harakatlar bilan bog'liq aniq faktga yuzlansak, Kommersant axborot agentligining 8-aprel kungi xabarlariga ishonadigan bo'lsak, Rossiya va Belarusiya bilan hamkorlik qiladigan chet davlatlarning barchasi o'zlarining xalqaro operatsiyalarini so'nggi kunlarda faqat Xitoy milliy valyutasi bo'lmish yuanda amalga oshirgan. Eng qiziq tomoni shundaki, Belarusiya Xitoy yuanida aloqa qilishni xalqaro miqyosda yon qo'shnisi Rossiyadan sal oldinroq, aniq sanalarda 18-mart kuni boshlagan ekan. Bundan ko'rinib turibdiki, Putin bordi-yu Rossiyaga qo'yilgan sanksiyalar shu ketishda to'xtamay davom etadigan bo'lsa, o'zining barcha hamkorlarini yuanda aloqa qilishga ko'ndiradi va qarabsizki, buning natijasida dollar haqiqatdan ham ilgarigi vahimali nomini va o'rnini yo'qotadi. Xitoylik xalqaro ekspertlarning China Daily nashrida e'lon qilingan tahlillar xulosasiga ko'ra, dollar hech qachon dunyo xavotir olganday sinmaydi. U faqat hozirgi Everestda turgan o'rnini sal bo'lsa-da emas, butunlay yo'qotadi. Negaki, so'nggi oylarda, aniqrog'i mart-aprel oylarida jahonning juda ko'p mamlakatlari o'zlarining oldi-sotdi shartnomalarini rublda, yuanda va rubida amalga oshirdi. Ukraina urushidan oldin esa jahon bozorida birgina valyuta u ham bo'lsa dollar tilga olingan. Yevroni buni aytmasak ham yaxshi bilasiz, faqat Yevropa mamlakatlari uni nomini ulug'lash uchungina muomalada tutib turibdi. Xitoylik ekspertlarning fikriga ko'ra, agar xalqaro savdo aylanmalari bugungiday tartibda, ya'ni rubl, yuan va rupiyada davom etaversa, ertaga xalqaro bozorda avvalgiday dollar yoki yevro emas, o'nga yaqin valyutaning nomi qo'llanadi va aynan mana shu jarayonning natijasida dollar soddaroq qilib aytganda o'z qadrini to'liq yo'qotadi va avvalgi darajasiga u keyin boshqa erisha olmaydi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfoldan bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.